Aleyküm. Ustozni buzilgan devorlar deb nomlanmış she'rlarni mutolaa qilamiz. Qadimda meyvalar yetilgan paytda savob deb yashagan komil ajdodim musofir chanqog'in bossin deb atay buzib qo'yar ekan bog'lar devorin. Eron dashtlaridan Xitoyga qadar devori buzilib yotgan bog' edi. Bu boqqa musofir kirgan daf'ada astoydil sevingan elim bor edi. Bor edi bu elning xudo bezagan kamolga tutashgan oltin chog'lari. Qarg'ishlar qarg'aday qo'ngan yerlardan qaltirab axtardim o'shal bog'larni. Axir yer yutdimi komil insonlar qoldimi sarg'aygan afsonalarda metin devorlarda chaqir tikonlar quliflar shodasi darvozalarda bir qo'limni berdim yesin chayonlar boshqasin uzatdim kalamushlarga yuragim gullarin otdim ayamay ko'zlari qotirma padar kuchlarga Bitta gul yuziga yuzimni bosib og'ringan chog'imni bog'lar ko'rmasin endi bu holimni moziydan toshib devori buzilgan bog'lar ko'rmasin girvatday aylanar zulm dunyosi qaridan anqirdi qora ter hidi go'yoki bu qadim yo'llar xudosiz go'yoki butun bir elim berk edi cheksiz devorlar ichida ingrardi cheksiz bir sho'rlik tinimsiz mushtladim darvozalarni Aşık kollarımı kanatıp buldum. Aşık gözlerim hem yavuz çaknagan. Kim nedir sokemen bendeyi gafil. Ahir öz yerimde deydip çankagan. Şürlik musafir men. Uluh musafir.